Assalomu alaykum. Ana Mavluna shifozlari. Mavlunalarimiz ildiz qalamchalarda dorilashgan. Suvlarimiz tayyorlab oldik. Bular endi doriga solinadi, shtobi kasalliklarga chuqur doriga solinadi. Tezroq o'stirishga, tas kasalliklarga, tas qurtlarga qarshi bo'ladi. Havlonani ikkilaydi, qurt tushmaydi. Shu holatda ildiz qalamchalarimiz solinadi bunga. Keyin buni olib bunga solinadi. Keyin tomirni yerga yayib quritib olingandan keyin oxirida yana tez o'stiradigan dorisiga solinadi. Ildiz qalamchalarga zakka solyapmiz. Bir yo'l dorilar berilyapti. 91 674 0505 yoki 91 328 0505. Pavlonalarimiz holati ana shuncha barglari tiniq, hech qanaqa kasalliklari yo'q buni. Nixollarda ana turpoqlarda hech qanaqa zamburug' kasalliklari yo'q. Nixollarni stoli yo'qoldigi. Barglari ana tiniqligi. Nihollarni ham zakka solyapmiz. Yangi chiqayotganlari. Nihollasi bizdan olingan ildiz qalamchalar. Nihollar barchasi dorilangan holatda. 5 batareya bo'ladi, xudo xohlasa.